200 yigirma birinchi yil. Milodiy 826 yilga to'g'ri keladi. Farg'onaliklar yangi yilni kutishga hozirlik ko'rmoqda. Hamma uy ko'tarish, yasatish, hovli tozalash, supurish, sidirish bilan ovora. Ular o'z tomlari tepasiga tog' osib, darvozalar ustiga guldastalar tikishmoqda. Bu ishlardan qutilganlar esa o'zlariga va bola-chaqalariga kiyim-kechak, 6 kunlik bayramga yetarli qand-qurs, holva, tansiq yemish xarid etish uchun gala-gala bo'lib bozorga yo'l olishardi. Qaysi hovliga kirmang, hammasida ayollar o'choq va tandirlarga o't qalab, xonaki taom va anvoyi shirinliklar tayyorlash taraddudida. Ular yuvinish uchun suv istishadi. Uy xodimalari esa hojilarning kichkintoylarini yasantirishadi. Ovqat pishirishga yordamlashadi. Bayramga atab yopiladigan nonlarning xamirini qorishadi. Yangi yilning bug'doyi barakali bo'lsin degan umidda yangi bug'doy unidan non yopib, bayram kuni bo'lishib yeyish taomil bo'lib qolgan. Bayram kunlari ular yangi aqchalarni ishlatishar. Erkaklar va yosh yalanglar bilan liq to'li bo'ladi. Kishilar bozordan xarid qilgan sovg'a salomlarini savatga solgan, tugunchak qilib bog'lab olgan yoki ot eshaklar ustiga yuklagancha yo uylariga, bola-chaqalari oldiga yoki ibodatxonalardagi majusiy boshliqlarga olib borishmoqda. Majusiylar otashparastlar. Islom dini kirib kelgunga qadar O'rta Osiyo xalqlari majusiy dinida bo'lganlar. Hamma oyog'i 6, qo'li 7 bo'lib shoshgancha borardi. Agar siz shahar o'rtasidagi katta qo'rg'onga chiqib, undan Farg'ona atrofiga qarasangiz, qog'ozga chizilgan xaritaga yoki rangli suratga o'xshagan bir manzaraga ko'zingiz tushadi. Negaki, qo'rg'on atrofidagi 2 binoni istisno qilganda, qolgan imoratlarning hammasi kesak devorli, bir-biriga o'xshash pastaqim uylar edi. O'sha 2 binoning biri otashxona, majusiylar topinadigan katta bino. U yerda hali ham otashparastlik davom etardi. Savlati zo'r bu bino shahardagi boshqa binolarga qiyos qilinsa, gullar o'rtasidagi baland xurmo daraxtiga o'xshab ko'rinardi. Uning tepasidagi shamolda hilikpirab turgan yashil bayroqlar toza ipakdan bo'lib, har birining uzunligi 10 gashcha kelardi. Ikkinchi bino esa marzubonning uyi. Marzubon yoki marzubon katta yer egasi. U shahar hokimi hisoblanardi. Marzubon degani qadimiy fors tilida hokim degan ma'noni bildiradi. Uy atrofi turli meva daraxtlari ekilgan katta bog'cha. U yerda shahar qo'rg'onining orqa tomonida uzunasiga ketgan daraxtlar, tokzor va gulzorlar ko'zga tashlanadi. Ular ichida zilol ariqlar shildiraydi. Daraxtlarda qushlar sayraydi. Shahar xalqi harakatda ekan, zo'r tantana bilan ko'chani changitib kelayotgan arava ularning diqqatini o'ziga jalb qildi. Dafatan qaragan kishiga u arava emas, balki katta uyga o'xshab ko'rinardi. Arava tepasida naqshinkor yog'ochlarga o'rnatilgan, kumushdan yasalgan zarhalli bir qubba. Uning o'rtasida esa ko'k ipakdan tikilgan guldor pardalar hilpiraydi. Aravaga qo'shilgan 2 duldul otning ustiga kimxob yopqich to'shalgan. Qo'lida qamchi ushlagan aravakash ulardan biriga minib kelmoqda. Arava yonida esa bir necha g'ulom kelishardi. Arava ustiga yopilgan parda uning ichidagilarni ko'rishga imkon bermasdi. Ammo u arava kimniki ekanini Farg'onada yashovchi har bir kishi biladi. U hokimning aravasi bo'lib, shaharda undan bo'lak hech kimda bunday arava yo'q edi. Bu aravani
hokimga Kavkazlik cherkas xotinining qarindoshi tuhfa qilgandi. Hokimning o'zi esa forslardan edi. Kavkazda bekalarning sayohatga yoki shaharga chiqqan vaqtda tushib yurishi uchun shunaqa maxsus araba tayyorlanardi. Unda bekalar uchun safarda kerak bo'ladigan hamma anjom, hatto oziq-ovqatlargacha hozirlab qo'yilgan bo'lardi. Oldilardan o'tayotgan bu hashamatli arabada o'tirgan malikani ko'rishga farg'onaliklarning hammasi yosh ham, qarz ham oshqardi. Malika har safar ko'chadan o'tarkan pardani ohista ko'tarib, ko'zi tushgan kishilar bilan salomlashardi. Nozik tabassumi, shuh boqishi, husni va donoligi bilan hammani o'ziga maftun qilgan u malak hokimning qizi ekanini hamma bilardi. Ammo bugun negadir hokimning qizi arava pardalarini ko'tarmas, aravakash esa otlarini tez yurtirib borardi. Ko'chadan o'tayotgan kishilar aravakashning otlarini bu qadar tez haydashidan uning shahar tashqarisiga chiqmoqchi ekanini anglashdi. Arava orqasiga ikki ot bog'langan bo'lib, ular egarlangan bo'lsa ham ustida odam yo'q edi. Ulardan birining egari ustiga o'q yoy to'ldirilgan bir sadoq yuklangan. Bu ot aravada kelayotgan hokim qizining oti ekanini odamlar darrov payqab olishdi. Chunki malikaning xuddi shu otni minib erkaklar kiyimida ovga, poygaga chiqish odati borligi kishilarga avvaldan ma'lum edi. U ikki otning ketida ov paytida xizmat qiladigan g'ulomlar, itlar va qoplon boqarlar kelishmoqda. Farg'onaliklar uchun bunchalik qiziq tomosha emas. Chunki hokimning qizi ovga ishqiboz ekanini, mohir ovchi ekanini ular bilishardi. Lekin nima sababdan u xuddi bugun bayram kuni ovga otlanganini bilolmay, hamma hayron edi. Ko'chada turganlar orasida ikki kishi bor ediki, ularning biri farg'onalik, ikkinchisi qo'qonlik savdogar. Qo'qonlik savdogar farg'onalikning qarindoshi bo'lib, yangi yilni kutib olish uchun kelgandi. Bunaqa narsalarni u ilgari ko'rmagandi. Shu vajdan u bunchalik tantana bilan ketayotgan kim bo'ldi? Deb yondagi o'rtog'idan so'radi. Bu hokim Taqmozning qizi, Jahonbekaning vaqimasi. Ilgari eshitmaganmisiz? Bu shaharda juda badavlat bir hokim yashaydi. Uning yolg'iz sohibjamol qizi bor deb eshitgandim. Uning shu bittagina qizidan bo'lak farzandi yo'qmi? Bor. Suyuq oyoq, badbashara, kusa bir o'g'li ham bor. Lekin u qiziga bir misqol o'xshamaydi, dedi farg'onalik o'rtog'i. Hokim albatta shu shaharlik bo'lsa kerak. Yo'q, kelgindi. Bundan 30-40 yil muqaddam, 40 yillik yigitlik chog'ida arab musulmonlardan qochib bu yerga kelib qolgan. U Forsning allaqaysi qit'asida hokim bo'lib, ko'p qiyinchiliklarni boshidan kechirgan ekan. Ota-bobolarining dinidan chiqishni istamay, mol-mulkini yig'ishtirib, shu yerga kelib qolgan. U rostdan badavlatmi? So'radi yana qo'qonlik mehmon. Ha, mol-mulki behisob. Farg'ona tashqarisida, Toshkent daryosi qirg'og'idagi daraxtzorlarning hammasi uniki. Uy joy, oltin kumush va javohirlarni aytmaysizmi? Keling, qo'ying uni. Yaxshisi bozorga borib bir qo'y olaylik-da, bola chaqamizga so'yib beraylik, dedi farg'onalik savdogar. Ammo uning qo'qonlik o'rtog'i har narsaga qiziqadigan odam bo'lgani uchun do'stining maslahatiga unamay, savolini davom ettiradi. Bu beka shunday kunda sayohatga chiqishiga bois ne ekan? O'rtog'i kulib. Bo'lmasa, u ham bizning ayollarimizga o'xshab, uyda xamir qorib, non yopib, ovqat pishirib o'tirasinmi? U otasining uyida o'zidek, o'zi xon, degani degan, aytgani aytgan, do'stim. Bir necha yil bo'ldi. Onasi vafot etgan. Otasi
shu qizning ko'ngliga qarab boshqaga uylanmay kelyapti. Qizini juda yaxshi ko'radi u. Qizni shunaqangi erkalatadiki, xuddi oshiq ma'shuq deysan. Yo'q, uni uyda o'tirib xamir qorsin, ovqat pishirsin deyotganim yo'q, dedi qo'qonlik o'rtog'i. Loqal bayram kuni sovg'a salom bilan otasini ko'rgani kelganlarni kutib olish uchun uyda o'tirsa bo'lardi. Do'sti uning so'zini bo'ldi. Ey, og'rimagan boshimga oltin isirg'a. Yaxshisi bozorga boraylik-da, oladigan qo'yimizni tanlaylik. Dabdabali arava ikki kishining yonidan o'tib, shahar chekkasiga yo'l oldi. Undan ham o'tib, bog'chilar tomon burildi-da, hokimga qarashlik katta yer oldiga borib to'xtadi. Bu aravani kutib olishga odatlangan hokimning qorandalari bu safar ham yugurib unga peshvoz chiqishdi. Arava to'xtashi bilan aravakash otdan irg'ib tushdi-da, uning jilovidan ushladi. Bekaning qo'lidan ushlab turish uchun g'ulomlardan biri arava yoniga chopdi. Marjon ismli chaqqon va uddi birroq bir g'ulomni beka o'ziga yaqin tutardi. U arava oldiga keldi-yu, lekin pardani ko'tarishga yuragi betlamay turib qoldi. Bekaning o'zi esa na pardani ko'tarar va na arava ichidan boshini chiqarib qarardi. Beka xizmatida arava yonida kelgan g'ulomlar ham, uning istiqboliga chiqqan qorandalar ham jahonning aravadan chiqishini sabrsizlik bilan kutishardi. Beka ha deganda aravadan tushavermagach, ular besaramjon bo'la boshladi. Bekaning qashqavoti esa odamdan ko'ra ham tinchsizlanib, oyog'i bilan yer tepsir, go'yo o'z egasini chaqirganday yoki u tezroq chiqa qolsin deganday zo'r berib kishnardi. Otboqar har qancha urinsa ham uni tinchita olmasdi. Nihoyat parda ko'tarildi-da, ichidan 50 yoshlar chamasidagi juda salobatli, uzun mo'l kiyimli, boshidan tortib bo'ynigacha katta ro'mol o'rab olgan bir ayol aravadan tushdi. Bu ayol jahonning oqsochi, sirdoshi va mahrami Xayziron edi. Xayziron yerga oyog'ini qo'yib, bekasini aravadan tushirish uchun unga qo'lini cho'zdi. Jahon aravadan tusharkan, hamma uning dillarga o't tutashtiradigan husni jamolini ko'rishga oshiqardi. O'sha kuni u ov kiyimlarini, ya'ni uzun shim, orqa etagi ochiq uzun kamzul va ustidan yana ipak kimxobdan to'nga o'xshatib tikilgan rido tashlab olgandi. Boshida esa qiyiqchiga o'xshagan, chakkasini qoshlargacha bekitgan bir ro'mol. Oftob urmasin uchun yelkasiga uning peshini tushirib ham olgandi. Shamolda kiyimi ko'tarilib, yuzdan boshqa a'zolari ko'rinib qolishidan ehtiyot qilib, u ridosi ustidan belini ham bog'lab olgandi. Jahon uzun bo'yli, barvasta bo'lib, chehrasida salobat, sog'lomlik va husn barq urib turardi. Uning shohlo ko'zlari shunaqangi boqardiki, sehr jodu bundan ortiq bo'lmas. Jahonga bir qaragan yoki u bilan so'zlashgan har qanday odam axloqshidan begona bo'lar, o'zini yo'qotib qo'yar, tili kalimaga kelmay qolardi. Butun inon ixtiyorini jahonga berardi-yu, bir o'yinchoq kabi qizga bo'ysunishdan boshqa chorasi qolmasdi. Jahonning ovga yoki biror sayohatga otlanayotganini eshitganlar bir ko'rib qolish uchun yo'lga peshvoz chiqar, uni kutib turganlar bilan tabassum aralash salomlashib o'tishi odamlarni o'zida yo'q qushni ketardi. Ammo bugungi holat tamoman o'zgacha edi. Qizning chehrasidagi g'am ko'lankasi, tabassumi bilan yashirmoqchi bo'layotgan ko'zlardagi yosh odamlarni hayratda qoldirdi. Jahon yuzidan pardasini ko'tarib, bo'ynini ochganini, sochini tashlab uyda yurganini ko'rsang, uning qanchalik shijoatli va dovyurak ekanligini payqaysan. Dastlab qaraganda uning asl zoti forslardan bo'lgan otasiga jilla ham o'xshamasligidan
taajjub qilasan kishi. Lekin uning onasi cherkas ekanini bildingmi? Tabiiyki, bu taajjub yo'qoladi-da, qiz onasiga tortganligiga qanoat hosil qilasan. Onasidan unga tashqi qiyofagina emas, balki cherkaslarga xos kuch-quvvat, shijoat, erksevarlik, chavondoslik va ovchilik kabi xislatlar ham o'tgandi. Ziraklik, o'tkir aql kabi fazilatlar unga otasidan o'tgandi. Mana shunday fazilatlari tufayli u husnda ham, sifolikda ham zamonasining barkamol qizi bo'lib yetishgan hamda farg'onaliklarning muhabbat va hurmatini qozonib, ular o'rtasida Farg'ona malagi degan nom olgan. Jahon aravadan tushdi. Ko'rishish ishtiyoqida o'zini kutib turganlarga ko'zi tushishi bilanoq qalbidagi istiroblarni sezdirib qo'ymaslik uchun darrov ularga salom berdi. Keyin mahramiga qarab yoqimli ovoz bilan: "Oyi, otim qani?" dedi. Qiz yoshligidan zo'r mehr bilan tarbiya qilgani uchun uni sevib, erkalanib "Oyi" deb chaqirardi. Jahon dilidagi gaplarni hamisha shu ayolga aytar. Undan hech qanday sirini yashirmasdi. Jahon aravadan tezda tushavermaganining boisi ham muhim bir ish ustida mahrami bilan kelishib olmoqchi bo'lgani deydi. Hayziron otboqarni imladi. U raqs tushayotganday o'ynoqlab turgan otni Jahonga ko'ndalang qildi. Jahon jilmayib astagina otning peshanasini siladi. Otning peshanasida sherni eslatuvchi bir necha oq yol bo'lgani uchun qiz uni sher deb atardi. Peshanasini silayotgan odamni tanigan ot dumini silkib, oyoqlari bilan yer tepa boshladi. Hayziron qo'l qovushtirib, tik turganlarga qaradi. "Saidamiz ovga ketyaptilar. Sizlar arva bilan bu yerda qolib, taom tayyorlab turasizlar. Orangizdan chopqir ikki kishi orqamizdan yursin. Qilingan ovni olib kelishadi." Shundan keyin Jahon lip etib o'zining qashqa otiga minib oldi. Hayzironning otboqari Firuz bekasiga otini ko'ndalang qildi-da, uni mindirib qo'ydi. "Endi sen orqangga qaytib, o'sha ikki kishi bilan borasan," dedi Hayziron Firuzga qarab. Borishi kerak bo'lgan ikki kishining biri Marjon edi. Hayziron otga qamchi bosib, Saidasi Jahonning otiga yetib oldi-da, ikkalasi yonma-yon keta boshladi. Jahon komonni yelkasiga taqib olgan, o'qtoni esa egar qoshiga osig'liq edi. Tekis yerning ko'p qismiga ekin ekilgan. Uzoq-uzoqdan shahar tevaragidagi tog'lar ko'rinardi. Odatda Jahon ovga chiqqanda qoplon va itboqarlarni birga olib yurar, kiyik, yovvoyi eshak va tog' eshiklarini tog' oralig'idagi yo'llar va vodiylarda ovlardi. Bugun kishilardan xoli bo'lish maqsadida hech kimni o'ziga hamroh qilmadi. Uning ovga chiqaman degani bir bahona edi, xolos. Jahon bilan Hayziron ikkalasi ko'z ko'rib, quloq eshitmaydigan holi bir yerga yetganlarida, Hayziron mehribonlik bilan Jahonga qaradi-da: "Mana, endi ikkovimizdan bo'lak hech kim yo'q. Sening ham, onangning ham maxfiy sirlarini hech kimga izhor qilmaganim va qilmasligim o'zingga ayon. Nega bunchalik parishon ekaning sababini endi menga aytgin," dedi. Jahon qattiq xo'rsindi-da: "Oyi, qo'ying, shu gapni so'ramang. Ozgina bo'lsa ham ko'ngil ochish uchun ovga chiqqanman," dedi. "Meni rostdan ham ov qilish uchun chiqdim degan gapingga ishonadi deb o'ylaysanmi? Axir shu bahona bilan holi joy topib suhbatlashishimiz kerakligini senga aytgan o'zim-ku. Yoki dilingdagi gap menga ma'lum emas deb o'ylaysanmi?" dedi Hayziron kulib. Jahon Hayzironni chalg'itmoqchi bo'ldi.
dadam bir necha yildan buyon darkka chalinib yotganini ko'rib bilib turib ham yuragim siqilishdan ajablanasizmi? Tabib uning shifo topib ketishi amri mahol deganini o'zingiz eshitgansiz-ku axir. Agar otamga biror gap bo'lsa, men yolg'iz qolaman. Bu yerda hech kimim yo'q. Na otamning Fors mamlakatidagi qarindosh urug'larini, na onamning Kavkazdagi urug' aymoqlarini tanimasam. Qanday? Dedi-yu, xurligi kelib, nafasi halqumiga tiqildi-da, so'zini davom ettira olmadi. Sayidam, hokim endi betob bo'lganlari yo'q-ku. U kishining dardlardan avval ham tashvishlanib yurarding. Lekin bugungiday qilmasding. Yashirib kelayotgan gapingni men yaxshi bilaman, dedi Hayziron. Jahon ajablangan simon unga nazar tashlab, ko'nglini bilib olish maqsadida qattiq tikildi. U dilidagi gapni yashirishga qancha urinmasin, yuzlari qizarib, ikki ko'zi chaqnab borayotganini Hayziron sezib turardi. Ha, siringdan boqibman. Lekin sen uyalib, uni yashirmoqchi bo'lib yuribsan. Mana men hozir dilingdagi xayoni yuzingda ko'rib turibman, dedi. Jahonning yuziga qon yugurib, qizil guldek ochilib ketdi. Bu ko'zlari yashindek chaqnab, yuragida qaynab turgan sevgi harorati sirib ketdi. Kishi o'z ko'ngil sirini qancha yashirmasin, yoki yashirishga urinmasin, uning ko'zlaridan ko'nglidagini o'qib olish mumkin. Kishining ko'zi bir gap aytsa-yu, tili boshqa gapni aytsa, tiliniki emas, ko'ziniki to'g'ri chiqadi, albatta. Xususan, jahonga o'xshagan sezgisi nozik, bu mehri zo'r kishilarda ko'zning gapi so'zsiz to'g'ri keladi. Jahon katta yurak, qalb va katta aql egasi edi. Lekin shu paytda ayollarga xos ko'ngli bo'shlik ustun kelib, boshini yerga ekkancha jim turardi. Hayziron so'z boshladi. Bu sirdan vohib bo'lganimga ajablanmasang ham bo'ladi. Mengina emas, butun saroy ahli bu sirni biladi. Faqat otangina bilmaydilar, xolos. Saroydagilar uncha-muncha hayqadi. Bo'lmasa, uni otangga yetkazishgan bo'lardi. Ochig'ini aytsam, bunday qilishlarga men ruxsat etmadim. Jahon otining yo'lini tuzatib turib, birdan: "Akam somonchi, u ham bu sirdan voqifmi?" dedi. Hayziron somonning nomi tilga olinishidan achchiqlandi. Ikkinchi trek. Quruq qolarmidi o'sha? U hamma narsadan xabardor. Oyoq olishini men allaqachon senga aytgan edim-ku. Hayziron jahonning akasiga ko'ngil bo'shlik qilayotgani uchun qo'ymoqchi bo'lib turuvdi. Buni sezgan jahon uning gapini bo'ldi. Akam somonning nojo'yi xatti-harakatlarini sezib yuraman. Lekin nima qilay? Yakkayu yagona akam unga ayib qo'yishga yuragim chopmaydi. Akamning ba'zi qiliqlari yoqmasa ham, menga ancha mehri borligini sezib yuraman. Lekin shunda ham har xil sirlarga aralashib yurishi menga ma'qul emas. U menga sir sandiqqa o'xshab ko'rinadi. Ko'pincha u kun bo'yi allaqayerlarda daydib yuradi. Butun Farg'onani izlasang ham uni topib bo'lmaydi. Kelganidan keyin qayerda eding deb so'rasak aytmaydi, yoki mujmal bir javob qilib ketaveradi. Ba'zi mishmishlarga qaraganda u shahardagi otashxona boshlig'i bilan ko'pincha xufiya suhbat qilarmish. Uning ichidan pishgan vahiylakorligi sir emas. Fikrimcha, bu otashxona boshlig'ining Bobak Xurami boshliq maxfiy jamiyat kishilari bilan tili bir bo'lsa kerak.
Bobak shu qadar kuchga ega ki, musulmonlar xalifasi undan qo'rqib qoldi. Akang Somon shu jamiyat a'zosi bo'lsa ham ajab emas. Mayli, hech qisi yo'q. Xuramiylar hokimiyatni forslarga olib berish va musulmonlarga qarshi jang qilish tadbirlarini ko'rishmoqda, dedi Hayziron. Bobak arab bosqinchilariga qarshi Ozarbayjondagi mashhur Xuramiylar qo'zg'alonining yo'lboshchisi 837 yili o'ldirilgan. Akam Somonni benuqson demayman. Lekin nima qilayki, akamdi. Keling, qo'ying, o'sha haqda gaplashmaylik. Bu qiz o'z akasining shunchalik bemanaligini, niyati buzuqligini sezgani holda yana undan yaxshilik kutib yurishidan ajablangan Hayziron ko'zlarini yerga tikkancha biroz xayolga cho'mdi. Keyin bu bahsni to'xtatib, avvalgi hangomani davom ettira boshladi. Xo'sh, xayolingni parishon qilgan, ko'nglingni band etgan gapni hali ham aytib bermaysanmi? Murabbiyasi oldida o'zini ojiz sezgani jahonga qattiq ta'sir qildi. Uning nafsoniyati g'olib keldi. Oyijon, meni ojiza degan fikringizdan qayting. Shunday deb o'ylasangiz, yanglishasiz. Parishonligim sababini bilsangiz, qani, o'zingiz aytib beringchi. Hayziron gapni qisqa qilib qo'ya qoldi. Parishonligingga sabab zirg'om. Zirg'om nomini eshitgan zamon jahonning yuragi qinidan chiqayozdi. Yuzlariga qon yugurdi. Ko'zlari chaqnadi. Buni ko'rgan Hayziron, qizginam, endi bo'yningga ola qol. Zirg'omni sevishingni ko'zlaring aytib turibdi-ku, dedi. Zirg'omni sevishimga Hayziron qanday qararkin? Maqullarmikin? Yo'qmikin? Deb jahon uning rayini bilmoqchi bo'lib, indamay turardi. Hayziron o'z fikrini bayon qildi. Zirg'om o'ktam yigit, shijoatli, botir yigit. Farg'ona va Fors mamlakatlarida benazir yigit. Xo'p, uning botir va o'ktam yigitligini bilar ekansiz, uning to'g'risida yana nimalar bilasiz? So'radi Jahon. Hayziron dildagi gapni aytmoqchi bo'ldi-yu, lekin Jahonni o'ylab bir lahza jim qoldi. Oldingi gaplardan ancha dadillangan Jahon sekingina qayta so'radi. Oyi, hech narsani andisha qilmay, fikringizni ochiq aytavering. Zirg'omning nasl-nasabini hisobga olmaganda, undan munosib yigit yo'q. Uning nasl-nasabini, otasi kimligini Farg'onada hech kim, hatto uning o'zi ham bilmaydi. Jahon komonini o'ynagancha Hayziron'ga qaradi. Zirg'om to'g'risida odamlar nima deyishadi? Zirg'om shijoatda, saxovat, husunda, oliy himmatlik va sipolikda sara yigit deb maqtashadi-yu, lekin nasabiga kelganda biror gap aytolmay bir-birlariga qarashadi. So'z boshladi Hayziron. Onasi uni qo'lga ko'tarib Farg'onaga kelgan vaqti mening yodimda. O'shanda u kelishgangina juvon edi. Farg'onaliklardan bir nechtasi unga sovchi bo'ldi. Kish qo'ydi. Lekin u, yo'q, er qilmayman, bolamni katta qilaman deb unamadi. Kambag'al bo'lishiga qaramay, bolasini yaxshi parvarish qildi. Keyin janobi hokim, sening otang, undan xabar topib, o'z huzurlariga chaqirtirdilar. Uning boshidan nimalar kechganini surishtirganlarida, avvalgi aytmadi-yu, keyin aytgan gaplari mana bunday bo'ldi. Men yosh kuchi ekanman. Turklar sahroda onamning bag'ridan tortib olib, Iroqqa keltirib sochishgan ekan. Keyin bir iroqlik qulfurush
uyida tarbiyalanib katta bo'ldim. Taqdir ekan, oxiri borib o'sha yerlik bir kishining qo'liga tushdim. U meni qullikdan qutqardi-yu, o'ziga xotin qilib oldi. Qornimdagi bola tug'ilmasdan u kishi vafot etdi. Bola tug'ilgach, hamma narsadan voz kechib, bor yo'g'imni shuning tarbiyasiga bag'ishladim. Otang, janobi hokim uning gaplaridan qanoatlanmadilar shekilli, sinab ko'rish uchun saroy anyollaridan bittasiga seni uzatsam nima deysan deganlarida, u e'tiroz bildirdi. Shunda ham u kishining shubhalari tarqamadi. Keyin uni o'z saroylari yoniga joylashtirib, butun ro'zg'or tirikchiligini but qilib berdilar. Saroydagi boshqa xizmatkorlar qatori ishlab yurib, ko'zi dardga chalindi. Shu kasal bahona bo'lib ko'zdan ayrildi. Ishga ham yaramay qoldi. Shundan keyin otangning uyida qolib ketdi. Bu yog'ini o'zing ham bilasan. Zirg'om ulg'aygach ot minishni, kamon otishni o'rgandi. Unda zo'r qobiliyat paydo bo'la boshladi. Shundan keyin otang, janobi hokim uni o'zlariga sodiq mahram qilib oldilar. Uni juda yaxshi ko'rar, iste'dodiga qoyil qolar edilar. Bir necha yil burun xalifa Mutasim bu tomonlarda turklar, farg'onaliklar, ushrusalliklardan askarlikka odam so'ygan vaqtda Zirxon ham ixtiyoriy ravishda yozilib Bag'dodga ketdi. Sen yashirib yurgan oralaringizdagi muhabbatni o'sha vaqtdayoq sezgan edim. Ammo uning qanday qilib sendan ko'ngil uzib Bag'dodga ketganidan hayron edim. U bechora nasl-nasab va martabada oralaringizda osmon bilan yercha farq borligini o'ylab, men qayerda-yu jahonga erishish qayerda deb umid uzgan bo'lsa kerak-da. Hayzronning so'zlariga diqqat bilan quloq solib o'tirarkan, jahon odamning odamligi shunday paytlarda ma'lum bo'lishini bilgani uchun u Mutasimning xizmatiga borishga bel bog'lagan. Siz aytgandek, men qayerda-yu jahonga erishish qayerda deb umidsizlangandir bechora. Ammo men uni o'zimdan allaqancha afzal ko'raman. Kishi yer suvi, uy joyi va mol-mulki bilan emas, balki fazilatiga qarab, el yurt o'rtasidagi obro'siga qarab baholanadi. Siz o'zingiz ham, boshqalar ham uning ajoyib xislatlarini maqtab gapirib yurasizlar-ku axir. Uning askarlik xizmatida sharaf topishiga men aminman. Turli joylardan keltirilgan qullarni xalifa sotib olib, tarbiyalagani va askarlikka olgani, keyinchalik ular o'z mahoratlarini ko'rsatib, qo'mondonlik vazifalarigacha ko'tarilganini ko'p eshitganmiz. Shunday ekan, Zirg'omning fazlu fazilatlari ma'lum-ku. Uning qobiliyati o'zingizga ham, menga ham ayon-ku, dedi. Jahon bu gaplarni qattiq ishonch bilan, tilini biron qilib so'zlarkan, yuragida muhabbat alangasi avj olayotganday bo'lardi. Jahonning gaplarini eshitgan Hayzron, uning Zirg'omga chindan ham ko'ngil berganligiga yana ham qattiqroq ishonch hosil qildi. Jahonni bu raydan qaytarishga so'z topolmay dedi. Zirg'omning Mutasim askarlari orasida yuqori martabaga erishuviga hech bir shubha yo'q, albatta. Lekin bosh qo'mondonlikka erishgani bilan kishi Farg'ona malakiga munosib bo'la qolmaydi. Senga amirlar sovchi qo'yib turishibdi. Hayzron jahonning ko'ngli uchun yoki uni maqtash uchun emas, balki bor gapni aytgan edi. Jahonni javob qaytarish niyatidan chalg'itish uchun Hayzron gapni atayin boshqa yoqqa burib, qizim, men juda charchadim, dedi-da yon tomonga qaradi. Har gal jahon kelib, ov qilib ketadigan vodiylar yaqindagi bir tepalikka ko'zi tushdi. O'sha tepalikka ishora qilib, shu yerga borib, ozgina dam olsak, nima deysan? Keyin otga minish qochmas. Sen yoshsan, safar mashaqqatlari menga og'irlik qiladi.
dedi. Juda yaxshi bo'ladi, uning taklifini ma'qulladi Jahon. Har ikkovlari otdan tushib tepa tomon yo'l olishdi. Otboqar orqadan yetib kelib, ikki otni bir chekkaga yetaklab, ustidagi namat yopqichini oldi-da, tepalikdagi yassi bir tosh ustiga to'shab berdi. Jahon bilan Hayziron uning ustiga o'tirib olgach, otboqar otlarini o'tlatgani ketdi. Ikki xizmatkorga qarab Jahon, vodiyga kirib, ovdan darak olib chiqinglar, deb jo'natib yubordi. Zirhonning maktubi. Hayziron Jahonga qaradi. Saidam, gapimga nima deding? Meni shunchalik mubolag'a bilan baland ko'tarishingiz va sevib maqtashingiz bejiz emas. Chunki men qizingizman. Har bir ona o'z qizini maqtashga tushib ketganida, uni talashib podshohlar bir-biri bilan jang qilishyapti deyishdan ham toymaydi. Men haqiqatni, rost gapni aytdim. Manaman degan Eron shohlari roziligingni kuchayotgani yolg'on emas-ku axir. Jahon yelkasini qisdi. Bu gaplarga ishongisi kelmasdi. Eron shohlariga? Tavba, hozir ularning podshohlari bor ekanmi? Jahon o'zining qanchalik yuqori martabali qiz ekanini tushunib olish paytiga yaqinlashayotganidan Hayziron o'zida yo'q sevindi. Zotan, u bor gapni aytayotgan edi. Saidam, yelkangni qisma. Eronlarda shunday ulug' shohlar borki, ular bugun erta Xusraviylar hokimiyatini qayta tiklaydigan bo'lib turishibdi. Tabariston hokimi Moziyorni, Ardabil hokimi Bobak Xuramiyni bilmaysanmi? Ming-minglab qahramonlar bu shavkatli amirlarning farmoyishida. Lekin shunga qaramay, Farg'ona malagiga tiz cho'kib, uning bir karami uchun jon olib jon berishmoqda. Jahon yechilib o'tlab yurgan qashqavatiga nazar tashlarkan, Hayzironning gapi yoqmagandek bosh silkidi-da, "Oyi, shohlaringizni boshimga uramanmi? Menga zirhomdan bo'lak hech kim kerak emas. Moziyorni, Bobakni ne qilay? Ardabil va Tabariston bilan bizning yurt orasida qancha kunlik masofa bor? Gapimga ishonmasang, Bobak Xurramiy kimligini, niyati nimaligini akang Somondan so'ra", dedi Hayziron. Jahon o'zini qo'lga oldi-da, "Akam shunaqa bir kishini hadib maqtayotganini eshitgandim shekilli. Lekin o'zingiz bilasiz-ku, uning hech bir gapiga ishonmayman. Bu gapga e'tibor berganim ham yo'q. Negaki, hech kim zirhomning o'rnini bosa olmaydi. Amir va podshohlarni uning tirnog'iga ham olmayman", dedi. "U mamlakatlarni uzoq desang, mana qo'shnimiz Ushrusananing amiri Afshinchi. U hozir Bag'dodda hamma musulmon askarlarning bosh qo'mondoni. U yaqinda otangni ko'rgani keladi. Otang o'zlari yangi yil bayramida kelib ketgin deb unga xat yozganlar", dedi Hayziron. Hayziron bilan shu choqqacha bemalol gaplashib o'tirgan Jahonning Afshin nomini eshitishi bilan xayoli qochdi. So'zgardi. Yuragiga g'ashlik tushdi. "Bo'ldi, uning otini sira ham atamang", deganday qo'lini siltab, Hayzironni gapdan to'xtatdi. Hayziron yana gap boshlamoqchi edi, Jahon norozi ohangda, "Qo'ying, uni gapirmang. Nomini eshitishga toqatim yo'q. Siz sezib yurgan xafaligimning boisi ham xuddi o'shaning o'zi. Uning yaqinda Farg'onaga kelishini, yangi yil bayramini bizda o'tkazishini eshitib, o'zimni qo'ygani joy topolmayapman. Bayramni boshqa biror uzoqroq yerga borib o'tkazish qo'limdan kelsa, albatta shunday qilaman", dedi. Jahon Afshinni shu qadar yomon ko'rishidan ajablangan Hayziron
Afshin senga biror yomonlik qilganmidi? Deb so'radi. Yo'q, menga yomonlik qilmagan. Bir og'iz gapirgan ham emas. Lekin u otamning ziyoratiga kelganidan buyon yomon ko'rib qolganman. Aftiga qaragim kelmaydi. Kim haqida nima deb o'ylasam, xuddi shu o'ylaganimdek bo'lib chiqaveradi. Bunga o'zim ham hayronman. Tajub, dedi Hayzron. Afshin zirg'omning boshlig'i ekanini, zirg'omning maqsadi musulmon askarlari orasida shuhrat qozonib, afshin qo'mondonlaridan biri darajasiga ko'tarilish, uning bayrog'i ostida bo'lish ekanini bilmaysanmi? Yo'q, oyijon. Zirg'om afshinga tobi emas. U xalifa qorovullarining boshlig'i, dedi Jahon. Hayzronning chehrasida hayronlik alomati zohir bo'ldi. Shu so'zlaring rostligiga o'zing to'la ishonasanmi? Jahon unga tikilib tabassum qildi. Ha, albatta. Mening unga ishonchim sizning podshohlar mening visolimga yetisholmay yurganiga ishonchingizdan ham zo'rroq, dedi-da qo'lini cho'ntagiga tiqib, ancha bo'ldi. Undan xat oldim. U yaqinda Farg'onaga kelishini yozgan. Lekin nima uchundir hamiz daragi yo'q, dedi. U xatni chiqarib, mana, o'zingiz o'qib ko'ring, deb Hayzronga uzatdi. Xat qadimiy pahlaviy tilda yozilgan edi. Somroqda yashayotgan zirg'omdan, Farg'onadagi ko'nglim farishtasi Jahonga. Sayidam, men seni hamma vaqt Sayidam deb atayman. Chunki sen butun borliqning Sayidasisan. Mening sevgilimsan. Sen qalbimning, butun vujudimning hojasisan. Farg'onada chiqqanimdan buyon ancha yillar o'tib ketdi. Shu vaqtgacha senga maktub yozmadim. To'g'risi buni o'zimga ep ko'rmadim. Hokimning qizi Sayida Malik Xilat Jahonga xat yozishni mendek bir faqir yetimga kim qo'yibdi deb o'yladim. Sen bilan vidolashayotgan kunim ulug' martabaga erishish uchun qo'limdan kelganicha tirishaman. Sening martabangga yaqinlasha olsam, ostoningga kelib boshimni uraman-da, jufti halollikka roziligingni so'rayman. Bordi-yu, o'shanday yuqori martabaga erisha olmasam, baxtim qaro ekan deyman-da, peshinamga urib, hajringda zor-zor yig'lab, dunyodan o'taman, degan edim. Men bu yerga kelib, askarlikka yozildim. Og'ir jang maydonlariga sening nomingni qalbimga jo qilib kirdim. Nomingni o'zida saqlayotgan ko'ksimni o'qlarga tutdim. Muborak, aziz noming meni hamma falokatlardan omon saqladi. Men askarlik xizmatida turli lavozimlarda bo'lib, oxiri xalifa saroyida qorovullar boshlig'i vazifasiga erishganimdan keyin senga sevinch xabarini yo'llayapman. Sen ehtimol bu martabaga ko'tarilishdan maqsading nima deb so'rarsan? Ochig'ini aytsam, maqsadim shu martaba tufayli sening visolingga yetishdir. Sensiz hayot, hayot emas menga. Men janob hokimni ziyorat qilishga, sevgilim Jahonni ko'rishga musharraf bo'lish uchun Farg'onaga borishni niyat qilgan edim. Xalifalikka putur yetkazadigan ba'zi tashvishli yumushlar chiqib qolmaganda, allaqachon Farg'onada bo'lardim. Farg'ona safariga otlanish uchun hozir qulay bir chora topildi. O'zing bilasanki, xalifa Mutasim Bag'dod yaqinida turk askarlariga atab Somurro degan maxsus shaharcha bino qilgan. Men ham shu yerda turk askarlari bilan birgaman. Islom mamlakati Bag'dodda paydo bo'lgan turli isyonchi guruhlarni xalifa o'sha turk askarlari kuchi bilan bostirmoqchi.
turk askarlari shahar atrofidagi aholi bilan aralashsa, kuch-quvvati, shijoati ketib qolishdan qo'rqqan Muttasim Morinahirdan cho'ri turk qizlarini sotib olib, o'sha askarlarni uylantirmoqchi. Farg'onaga borib, cho'rlar sotib olish uchun bir qancha kishilarni tanlab qo'ydi. O'sha kishilar bilan birga men ham vatanimga borib kelmoqchi ekanimni xalifaga aytib ruxsat oldim. Shoyat yaqin orada didor ko'rsak. Xatni senga yetkazishni shoshinchli kishilarimdan biriga topshirdim. Oyimdan senga salom. Hayzirun xatni o'qib bo'lgach, Jahonni quchoqlab o'pdi. Senga ham, Zirg'omga ham muhabbat muborak bo'lsin. Zirg'om, albatta, senga munosib yigit. Kishi hayotda mol-mulki bilan emas, balki odamiy fazilatlari bilan qadrli degan gaping to'g'ri. U botirligi va g'ayrat-shijoati bilan hozirdanoq soqchilar boshlig'i lavozimini egallagan bo'lsa, bir necha yillardan keyin juda ulug' martabalarga erishsa, ajab emas. Islom davlati hali jangu jaddal qilyapti. Zirg'om degan yigit yana ham yuqoriroq martabalarga ko'tarilishiga nima to'sqinlik qilardi? Hayzirun dilidagi gapni aytgani uchun Jahon behad xursand bo'ldi-yu, ammo ketidan lekini chiqib qoldi. Bu xatni olganimga bir necha oy bo'ldi. Haligacha Zirg'omdan darak yo'q. Bilmadim, ne hodisa yuz berdi ekan. Hayzirun, tashvishlanma, u albatta kelib qoladi. Lekin, dedi-yu, ko'ngliga bir narsa kelgandek o'ylanib, boshini quyi soldi. Xo'sh, oyijon, ayting, nima lekini bor? Dedi Jahon. Lekini shuki, seni Zirg'omga berishga otang rozilik bermasmikinlar, deb qo'rqaman. To'g'ri, men bu gapni otamlarga aytganim yo'q. Lekin ishonchim komilki, u kishi Zirg'omni yaxshi ko'radilar. Juda hurmat qiladilar. Undan keyin men nimani istasam, otam unga qarshilik qilmaydilar. Saidam, janobi hokim Zirg'omni yaxshi ko'rishlarini, hurmatlashlarini yaxshi bilaman. Lekin bu yerda boshqa bir gap bor. Shuni o'ylab ko'rdingmikin? Dedi Hayzirun. Qanday gap ekan? Dedi avzoyi o'zgarib Jahon. Bilishimcha, Zirg'om musulmon. Sen bo'lsang, islom diniga kirgan emassan. U seni xotinlikka olishi qanday bo'larkin? Jahon. Men ham musulmon bo'lsam nima qilibdi? Axir islom dini hozir davlat dini-ku, dedi. Otang, qavm qarindoshlaring dinidan qanday qilib voz kecha olasan? 3-trek. Bu din Zirg'om bilan mening muhabbatimizga g'ov bo'ladigan bo'lsa, men albatta undan voz kechaman. Chunki men bu dunyoda ham, u dunyoda ham sevgilim qayerda bo'lsa, o'sha yerda bo'lishni istayman. Jahon shunday deb jilmaydi. Uning ko'zlaridan marjondek yosh oqib, yuziga tushdi. Gap cho'zilib, ahvol og'irlashganini sezgan Hayzirun Jahonni alahsitmoqchi bo'lib, joyidan qo'zg'aldi va gapni boshqa tomonga burdi. Kun alla-palla bo'lib qoldi. Sen bo'lsang, hali ham ovga kirishganing yo'q. Otingni min. Men ketingdan kuzatib yuraman. Kiyik ovlashdagi mahoratingni ko'rib, bir tomosha qilay, qizim. Jahon, otimni, komon va o'q yoylarimni olib kel deganday qilib, ot boqarga imladi. Keyin u qayerda ov yaxshi bo'larkin deya mo'ljallab, tog' tomonga ko'z yugurtirdi. Birdan yaqin yerdagi tosh ustida bir tog' takasi o'ynoqlab yurganini ko'rib qoldi. Ilgari bu yerda tog' takalarini hech ko'rmagan edi. U shoshib, "Firuz, komonni tez olib kel," deb otboqarga xitob qildi.
kamon qo'liga tekkach, darrov uni o'qladi-da, tog' tekasini nishonga oldi. O'qni otish oldida Jahon: "Agar shu o'qni unga tekkiza olsam, zirg'omga yetishaman. U bilan tezda ko'rishaman. Bordi-yu, o'q tegmay qolsa, zirg'om bilan tezda uchrashishim qiyin bo'ladi", deb ko'ngliga tugib qo'ydi. Taka esa hamon o'sha tosh ustida bular tomon qarab turardi. Jahon o'q uzdi. O'q fazoda vijillab taka tomon uchib ketdi. Hayron esa o'q borib yetmasdan taka qochib ketsa nima bo'ladi degan xavotir bilan undan ko'zini uzmay turardi. Taka yiqildi. Keyin qochib borib ikki xarsang o'rtasidagi bir chuqurlikka burildi. Tekaning yiqilganini ko'rgan Jahon sevinganidan: "Ana yiqildi! Marjon, yugur, olib kel!" deb baqirdi. Marjon, hamrohi va otboqar uchilasi teka tomon chopib ketishdi. Jahon sevinganidan yuragi yorilgiday bo'ldi. Hayzron kulib uning yoniga keldi. "Bu tekani qulatganingdan juda xursand bo'ldim. O'qing unga tekkani uchungina emas. Yo'q. Sen uni nishonga olayotganingda, men agar Jahon shunga tekkiza olsa, albatta zirg'omga ham yetishadi deb xayolimdan o'tkazgan edim. Endi qizim, albatta maqsadingga yetishasan. Xursandligim mana shundan." Jahon jilmayib dedi: "Men ham xuddi shuni ko'nglimga keltirgan edim. Endi zirg'om sening munosibing deb ayta olasizmi? Men g'or mulohazalarimni senga aytgan edim. Hozir esa zirg'omga muhabbatim juda ham oshib ketdi." Ular shu qadilda hazillashib kulishdi. Hayzron o'z fikrini ochiq aytib, Jahonning ko'ngliga chiroq yoqqanday bo'ldi. Tog' tekasini sudrab kelayotganlarning hayqiriq ovozini eshitgan Jahon ular tomon yugurdi. Taka o'lgan edi. Uning bir o'q bilan o'lganidan Jahon ajablandi. Uning o'qi hamon takaning biqinida sanchiqliq turardi. U yana boshqa bir o'q takaning bo'g'zida sanchilib yotganini ko'rib qoldi-da: "Hoy, bunda ikkita o'q bor. Men faqat bitta o'tgan edim-ku. Mana bu ikkinchi o'qni qaranglar, bu qayerdan kelib tegdi? Marjon, bu o'qni darrov chiqarib ol", deb xizmatkorga buyurdi. Marjon juda qiyinchilik bilan o'qni tortib oldi va "Taka shu o'q bilan o'lgan", deb uni Jahonga uzatdi. Jahon o'qni oldi-da, barmoqlari bilan u yoq bu yog'ini ag'darib, ko'zdan kechirdi. O'qning patida arab tilida yozilgan bir xatga ko'zi tushdi. Jahon arabcha xatni o'qishni bilardi. U xatning harflarini hijjalab turib, birdan "Zirg'om" deb baqirib yubordi-da: "Mana bu o'qda Zirg'omning ismi yozilgan ekan", dedi. Marjon ham arab harfi bilan bitilgan yozuvlarni bilgani uchun uni o'qib ko'rdi-da: "Ha, to'g'ri. Bunda Zirg'omning ismi bor", dedi. Bu tasodifdan hang-mang bo'lib qolgan Jahon Hayzronga qaradi. Esankirab qolganini ikki erkakdan yashirmoq uchun u o'zini bazo'r qo'lga oldi. Keyin ularga qarab: "Takani biror yerga olib borib so'yinglar-da. Nima qilsangiz, ixtiyor o'zlaringizda", dedi. Ular uzoqlashgach Hayzronga qarab: "Bu hodisaga nima deysiz?" dedi. "Meningcha", dedi Hayzron, "zirg'om shu o'rtada bo'lishi kerak. Bu o'q bilan takani otgan ham muqarrar. O'shaning o'zi. Lekin taka jarohatlanganicha uzoq yerlarni bosib kelganga o'xshaydi. Chunki tog' takalari bu yerdan uzoq bo'lgan Toshkent daryosining qirg'oqlarida yoyilib yuradi." Jahon bu tushunmi yo o'ngdimmi deb xayolga cho'mdi va boshini quyi solib: "Bu juda g'alati tasodif.
ammo hali ham men yanglishdimmikin degan xavotirdaman. Lekin ko'nglim buni rost deb aytyapti. Xo'p, mayli, gumonimiz to'g'ri chiqsa, uni siz hozir qayerda deb o'ylaysiz? Dedi. U Farg'onaga kirishdan avval dam olish uchun biror soy atrofiga tushgan bo'lsa kerak. Lekin men bu tomonlarda Toshkent daryosidan bo'lak suv borligini bilmayman. Ehtimol u daryoning sharqiy qirg'og'iga tushgan bo'lsa, dedi Hayziron. Jahon so'radi. Siz aytayotgan qirg'oq bu yerdan uzoqmi? 1-2 farsax keladi. O'sha tomonga borgin kelayotganga o'xshaydi. Farsax Sirdaryo ko'zda tutiladi. Xijolat aralash tabassum qilgan Jahon, nega bunday savol berayotganini aniq bilish uchun Hayzironning ko'ziga tikildi. O'zining fikriga qo'shilayotganini sezib, Hayzironga: "Ha, biz uni izlab borsak qanday bo'lar ekan, deysiz-da?" dedi. Hayzironning unga rahmi keldi. Ko'ngliga qo'l solib ko'rmoqchi bo'ldi. Kishilar eshitsa, Jahon zirg'omni atayin izlab bordi deb gap qilishadi. Ammo tasodifan unga yo'liqib qolsak-chi? Unda hech kim hech narsa deyolmaydi. Yana shuni ham bilib qo'yki, yo'l ancha olis, mashaqqatli. Unga chiday olasanmi? Jahon, otga minib olganimizdan keyin nima mashaqqat bo'lardi? Qani, qo'zg'aling, ketdik. Dedi-da ikki erkak tomonga qaradi. Ular uzoqda, hali ham taki so'yish bilan ovora edi. Jahon ularni chaqirmoqchi bo'layotganini sezgan Hayziron oldinroq: "Bo'lmasa, men xizmatching Firuzni chaqirib kelay. U sening jilovingda yursin. Ikkinchisiga esa qolgan xizmatchilar bilan shahar darvozasi yoniga borib, bizni kutib turishga farmon qilsang", dedi. Uning bu maslahati Jahonga ma'qul tushib, "Juda soz bo'ladi", dedi. Hayziron xizmatchilar oldiga borib, "Bu yoqqa kel", deb Firuzni imladi. Darrov yugurib kelgan Firuzga, "Hamrohingga borib ayt. U boshqa xizmatchilarni olib, tezroq shahar darvozasiga borsin-da, bizni kutib turishsin. O'zing esa ikki lotimizni olib kel. Bizning yonimizda borasan", dedi. Firuz topshiriqni bajarib bo'lgach, Jahon bilan Hayziron qayerga borishayotganini bila olmay, ularning orqasidan yo'lga tushdi. Zirg'om va Jahon. Shoyat sevgilim kelayotganini ko'rsam deb ko'zlari to'rt bo'lib borayotgan Jahon otning boshini anhor tomonga burdi. Uning yonida ot mingan Hayziron borardi. Tikka kelgan quyosh tig'i ostida chuqur xayolga cho'mib borayotgan Jahon bugun ovqat yegan yemaganini ham unutgandi. Hali ovqat ekan-ku. Muhabbat dardiga yo'liqqan odam o'zining jahonda bor yo'qligini ham unutib qo'yadi. Jahon va Hayzironning otlari hakkam dukkam ekin ekilgan yerlardan o'tib borarkan, Farg'ona malagini taniydigan o'sha yerlik korandalarning ko'zi ularga tushdi. Ular Jahonning o'zinigini emas, qashqa otini ham, xizmatchisini ham tanishar edi. Korandalar Jahonning hurmati yuzasidan o'rinlardan turib, unga ta'zim qilishdi. Lekin xayoli parishon qiz ularga e'tibor bermadi. Odatiy tabassumini unutdi. Xayol daryosiga g'arq bo'lib borayotgan Jahonning fikrini ikki lotning baravar kishnashi bo'lib yubordi. U olisga nazar tashladi. Yo'l ustida turkmanlarniki kabi qubbali chodirlar tikib o'tirgan o'troq odamlarga ko'zi tushdi. Ilgari turkmanlar ana shunday tepasi qubbali to'garak chodir tikib o'tirishardi. Chodirlar orasida 4-5 ot ko'rindi. Yigitlar ikki biyani sog'ishayotgan edi. Sahroyi arablar tuya sutini ichganidek, Turkiston cho'llarida yashaydigan ko'chmanchilar ham biya sog'ib sutini ichardi. Jahon ularning oldiga borsa, gapga tutilib alaxsib qolishdan cho'chidi-da,
yo'lini boshqa tomonga burdi. Lekin Hayziron otning jilovini chodirlar tomonga burdi. Zirg'om to'g'risida bulardan bir surishtirib ko'rsak, shu yerlardan o'tgan bo'lsa, ular ko'rishgan bo'lsa ajab emas. Daryo tomonga yursak, yo'limiz ancha qisqararmidi deyman, dedi. Uning bu fikri Jahonga ma'qul chiqdi shekilli, u ham otining jilovini chodirlar tomonga burdi. Bularni ko'rgan bolalardan biri Jahonning qiyofasidan bu albatta biror amirning qizi bo'lsa kerak deb o'yladi-da, mehmonlarni kutib olish kerakligini xabar qilish uchun chodirga otasi tomonga yugurdi. Bolaning otasi Muysafid dehqon hassasiga tayanib kelarkan Jahonga ko'zi tushishi bilanoq uni tanidi. Bolalarini chaqirib, mehmonni otidan tushiringlar, dedi. Lekin Jahon otdan tushkisi kelmay, dehqonga minnatdorchilik bildirdi. Keyin u, qani, qariyani gapga solib ko'ringchi, degandek Hayzironga qaradi. Hayziron, Saidam, otdan tushing, biroz dam olib, keyin yana yo'lga chiqarmiz, dedi. Jahon Hayzironning taklifini noiloj qabul qildi. Firuz boshqa otlarni ko'rsa kishnab, bularning gapiga xalaqit bermasin deb ikkala otning yuzganidan ushlab narroqqa olib ketdi. Jahon bilan Hayziron piyoda yura boshlashgach, chol soddalik va muloyimlik bilan ularga: "Bizning kulbayi vayronamizga malika muborak qadamlarini bir tekizib, tabarruk qilib ketsalar yaxshi bo'lardi", deb ularni o'z chodiriga taklif qildi. Jahon uyala-uyala chodirga kirdi-da, o'zi va hamrohi uchun to'shalgan postakka o'tirdi. Hayziron so'z boshlamasdanoq cholning o'g'li sopol kosada suyuq ovqat olib keldi. Ovqat bez sutidan tayyorlanganini sezgan Jahon, "Hozir ovqatga ishtaham yo'q. Ko'nglim hech narsani tusamayapti", deb uzr aytdi. Muysafid bolaga qarab, "Bo'lmasa, bir kosa qimiz olib kel", dedi. Kelgan mehmonlarga sharob o'rnida talqon, go'ja yoki hozirgi vaqtda limonad va choy berish odat bo'lganidek, ko'chmanchilar besni achitib, qimiz qilib qo'yar va mehmonlarga tutar edilar. Chol qimizni ko'rsatib, "Buni ichish uchun kishi och bo'lishi shart emas. Suvdek bir ichimlik issiqning hovrini ko'taradi, charchoqni ketkazadi", dedi. Jahon buni ham rad qilishni o'ziga ep ko'rmay, kosani qo'liga oldi. Shu fursatdan foydalanib, Hayziron cholga qaradi. "Bugun bizdan boshqa mehmonlar bu yerdan o'tgani yo'qmi?" "Yo'q. Sizlarning poyqadingiz yetganidan behad xursandman. Qaysi shamol Jahonoyni bu tomonlarga uchirdiki, xarob kulbamiz obod bo'ldi. Boshqa mehmonlar kelmaganda ham Jahonning bir o'zi ming mehmonga arzigulik. Hayziron, safar qiladigan musofirlar hamma vaqt ham shu yerdan o'tib turishadimi?" deb so'radi. "Ha, albatta", dedi chol. "Ushrusana, Qo'qon yoki Buxorodan kunchiqar tomonga yuradigan kishi daryodan o'tgach, albatta yo'li shu yoqqa tushadi. Farg'onagami, boshqa shaharlargami shu yerdan boradi. Ko'pincha Hindiston, Tibet yoki Xitoydan Rum mamlakatiga ketayotgan yoki u yerlardan qaytib kelayotgan savdogarlar ham bu yerdan o'tadi." Hayziron Jahonga qarab fors tilida, "Zirg'omning yo'li ham shu yerdan o'tadigan bo'lsa, uni shu yerda kutib turganimiz ma'qul. U yoqqa borib, ovora bo'lib yurgandan ko'ra shu yaxshi emasmi? Biz bir yo'ldan yursak, u boshqa yo'ldan kelib o'tib ketib qolsa, bir-birimizga duch kelmay qolamiz", dedi. U yerdagi dehqonlar Chag'atoy tili, ya'ni qadimiy turk tilida so'zlashganlari uchun Hayzironning gapiga tushunishmadi. Jahon bu gapga javob bermadi. Lekin chehrasidan uning taklifiga rozi bo'lganday edi. Hayziron, "Bo'lmasa mayli. Otaxonimiz biror taom tayyorlay qolsin. Xo'p deya qol", dedi. "Avval o'zimiz yo'q deb qo'yib, endi qay yuz bilan so'raymiz? Malol qilmaydigan qilib o'zim so'rayman", dedi-da, Hayziron cholga qarab chig'atoy tilida,
so'yish uchun sotadigan bironta otlaring yo'qmi? Dedi. Yo'q, Saidam. Biz otlarni faqat sut uchun boqamiz. Ularni nochor bo'lib, sutdan qolgandagini so'yamiz, dedi chol. Mabodo biror toycha so'yish lozim bo'lib qolsa, nima qilasizlar? Shu yerdan o'tadigan yilqilar podasini poylab turamiz-da, tanlaganimizni sotib olamiz, dedi chol. Keyin kun chiqar tomonni ko'rsatib, men anchadan beri shu tarafga qarab turibman. Olisdan quyuq chang ko'tarilyapti. Ehtimol bu yoqqa kelayotganlarning podasidir. Ular kelishi bilan bir ikkita ot sotib olib, darrov so'yamiz. Malikamiz andek tahammul qilsalar, semiz bir ot so'yib ziyofat qilardik. U kishining xushmuomalasi, ziyrakligi jahonga ma'qul tushdi. Jilmaydi. Qizning tabassumidan o'z taklifiga rozi bo'lganligini anglagan chol, o'g'illardan biriga darrov borib, o'sha uyurning oldidan to'sib chiqishni buyurdi. Bola yugurganicha ketdi. Ota esa dasturxon tayyorlashga kirishdi. Bitta qovun keltirib, jahonning oldiga qo'ydi. Mana bu tilni yoradigan Buxoro qovunlaridan istagan vaqtlarda so'yib beramiz. Katta amaldorlar uyida ham maqtovga arziydigan bunday qovun cholning chodiriga kelib qolganidan jahon ajablandi. Buni sezgan chol, qizlarimdan biriga xushtor bo'lib qolgan bir yigit menga olib kelgan tuhfalar orasida shu qovun ham bor ekan, dedi. Xushtor so'zini eshitgan jahon o'zining muhabbati dardini esladi-da, bir uf tortib cholga qaradi. Bu qovunni atalgan kishisiga, qizingizga saqlab qo'ying. Chol javob qaytarmoqchi bo'lib turuvdi, uzoqdan kimningdir chaqirayotganini eshitdi. Qaytib chopib kelayotgan o'g'li, ular podadan birorta otni ham sotishmas ekan, dedi. Kelayotgan yilqi podasining oyog'idan chiqayotgan changga qaragan jahon, uning oldida egarlangan ot minib kelayotgan bir kishini, uning orqasida egar jabduqsiz o'nlab otlarni o'ynatib kelayotgan chavondozlarni ko'rdi. Ba'zi otlarni Turkiston sahrolarida yilqi va mol boqib tirikchilik o'tkazadigan Gruziya dashtidan kelgan choponlar minib olgandi. Jahon oldinda kelayotgan otliq yigit askar kiyimida ekanini va qo'lidagi nayzaga bayroq osilganini ko'rdi. Lekin u bayroqqa bitilgan ismga e'tibor bermadi. Agar o'sha ismni o'qisa bormi? Butun a'zoi badanini qaltiroq bosib ketgan bo'lardi. Chol o'sha otliq kishining yo'lini to'sib, "Bu otlardan bittasini bizga soting," deb iltimos qildi. Otliq kishi takabburlik va qo'pollik bilan, "Yo'q, sotmaymiz," dedi. "Bolam, hozir bitta ot so'yish zarur bo'lib qoldi. Aytgan pulingni beramiz," yolvordi chol. Ammo u kishi bu iltimosni rad qilgancha bosh chayqadi. Lekin chol nima uchun sotmaysiz deb yana savol berdi. Bu uyur pulga muhtoj kishilarniki emas, deb javob berdi otliq. Kim ular o'zi, axir? O'qishni bilmaydiganga o'xshaysiz. Aks holda savol javobga hojat qolmagan bo'lardi, dedi-da otliq yigit bayroqni ko'rsatdi. Bu so'zni eshitgan jahon yalt etib bayroqqa qaradi. Arab harfi bilan yozilgan Afshin Haydar bin Korus so'zlarini o'qidi-yu, rangi o'chib, Hayzronga qaradi. Dehqonning ham, Hayzronning ham chehrasida bir xilda o'zgarish paydo bo'lgandi. Chol otliqdan, "To'g'ri aytingiz, o'qishni bilmayman. Bu bayroq kimga tegishli?" deb so'radi. Xalifa Muntasimning lashkarboshisi va Ushrusini mamlakati hukmdori Amir Afshin Haydar bin Korusniki. Turkistonda bu nomni bilmaydigan birorta kishi yo'q edi. Chunki Afshin Muntasimning xizmatiga kirmasidan oldin Ushrusini podshosi bo'lgan. Chol hayron bo'lib qoldi. U qo'rqib ketganidan, "Eshitishimizga ko'ra Afshin Bag'dodda turar emish," dedi. "To'g'ri," javob berdi yigit. "U Bag'dodda yashaydi. Lekin bir necha kun burun Ushrusiniga keldi va bizni askarlari uchun
mol qo'y sotib olishga yubordi. Hozir bu yilqilarni ushrusiniga haydab boryapsizlarmi? Afshin ushrusinida edi. Lekin u Navro'z bayramini o'tkazish uchun Farg'onaga kelishi kerak. Uning askarlari Toshkent atroflarida qo'nishgan. Mana bu yilqilar o'shalarga tegishli. Tushundingizmi? Dedi yigit. Votiga qamchi bosib yo'lga tushdi. Otboqarlar ham uning ketidan jo'nashdi. Chol yana surishtirishga botinmadi. Jahonni ziyofat qila olmagani uchun xijolat tortdi. Unga uzr aytish uchun so'z topa olmasdi. Jahon esa o'rnidan turib, ikkala otni olib kel, deb xizmatchiga buyurdi. Va cholning yoniga yugurib borib, "Otajon, bizga qilgan g'amxo'rliklaringiz uchun juda minnatdorman. Hozir zudlik bilan qaytishim zarur bo'lib qoldi. Nasib bo'lsa, boshqa bir fursatda kelib, sizni ziyorat qilib ketaman", dedi. Chol qizning bunday xushmuomala va kamtarligidan mamnun bo'lib, malikaning qo'lini o'pdi. Jahon qo'lini tortib olarkan, otiga biror narsa berish kerak degandek, hayzironga qaradi-da, yonidan 4-5 oltin pul chiqarib, cholga uzatdi. Bolalar uchun o'yinchoq, o'q, kamon olib berasiz. Chol tashakkur aytib pulni oldi. Jahon va Hayziron u bilan xayrlashgach, otga minib yo'lga tushdi. Firuz ham ularning izidan yuradi. Biroz yo'l yurgach, Jahon ko'nglida g'ashlik paydo bo'lgandek, bir o'q tortdi-da, Hayzironga qarab so'radi. "Endi nima deysiz? Afshin Farg'onada emish. Otamni ko'rish uchun u albatta hovlimizga keladi. U otangni kelib ko'rsa, sen nimaga tashvishlanasan?" Jahon uning gapini bo'ldi. "Men tashvish qilayotganim yo'q. Parvoyimga ham kelmaydi. Askarlari ham men uchun xavfli emas, lekin uning o'zini ko'rishga toqatim yo'q va dedi-da, boshidagi ro'molini tuzatib, qaytadan so'rab olish bahonasi bilan gapni boshqa yoqqa burdi. "Daryo tomonga yurish niyatingdan qaytganing yo'qdir, a?" dedi. Jahonga uning savoli qiziq tuyuldi. U yer tagidan qarab jilmayib qo'ydi. Tili bilan ayta olmasa ham, butun ko'rinishi "bo'lmasam-chi" deyotganday edi. Yilqi to'dasi ko'zdan g'oyib bo'lguniga qadar Jahon bilan Hayziron unga tikilib borishdi. Ularning otlari yo'rg'alagancha yilqilar borayotgan tomonga emas, boshqa tomonga qarab borardi. Quyosh bota boshladi. Hayzironga ochlik ta'sir qildi. Jahon esa o'z sevgilisi bilan uchrashish shavqida hamma narsani unutgandi. U churq etmay uzoq yo'l bosdi. Ko'nglidagi shirin xayollar borgan sari ulg'ayib, ildiz otardi. Sevgilisi bilan yuzma-yuz kelishini ko'z o'ngiga keltirarkan, yuragi o'ynab, "Muhabbat irodamdan ustun chiqmaganda, bunday qaltis ishga jur'at etmasdim", derdi. 4-chi trek. Ko'p vaqtlarda muhabbat va iroda kim yengishga o'ynaydi-yu, muhabbat g'olib chiqaveradi. Ba'zan iroda muhabbatdan ustunlik qiladi. Lekin bu uzoqqa cho'zilmaydi. Mabodo cho'zilib ketsa, muhabbatning yuzaki va tez so'nuvchan ekanini dalolat beradi. Muhabbat ahli odatda teran aqlli, tadbirli va donishmand kishilar bo'ladi. Lekin ular sevgi yo'lida faqat aqli kam kishilar qiladigan ishlarni qilib yurishadi. Boshqalar uning xatti-harakatidan hayron bo'ladi. Lekin uning o'zi ulardan ko'ra ko'proq ajablanadi. Chunki aqli uning ishini nazorat qiladi, uni tanqid qiladi. Uning og'ir yo'lga tushib qolganini ko'rsatadi. Lekin u bunday yo'ldan qaytishni uddalay olmaydi. Chunki uning aqlli va donishmand qalbi muhabbat girdobiga qattiq o'ralgan bo'lib, ko'ngil xohishiga xilof ish qilib qo'ysa, sira bardosh berib bo'lmaydigan darajada azoblanadi. Jinni bo'lib qolishi yoki jonini taslim etib yuborish ham hech gap bo'lmaydi. Qanchadan qancha oshiqlar aql bilan ko'ngil o'rtasidagi nizoning qurboni bo'lishadi. Aqlli kishida sevgi paydo bo'lsa, uning irodasi bilan xohishi o'rtasida qattiq jang ketadi. Agar u nafsoniyatli, qalbi musaffo kishi bo'lsa,
o'z izzat nafsi va qalbi kuchiga suyanib, nafsi xohishiga qarshi kurashadi. Mag'lubiyatga uchrashdan qo'rqmaydi. Jahonda aql ham, iroda ham zo'r edi. Ayni vaqtda u jo'shqin qalbli, chuqur hissiyotli qiz edi. Negaki, u o'z yorini chin qalbdan sevar. U bilan bir necha yildan beri ham gap bo'lgan. Uning muhabbati qizning ko'nglidan mahkam joy olgan edi. U o'z sevgilisiga vafodor, o'z ahdidan qaytmaydigan qiz edi. Afshindan cho'chishi va uni ko'rishdan nafratlanishi sevgilisiga bo'lgan vafosini yana ham kuchaytirardi. Qiz sevgilisi bilan uchrashish uchun uning oldiga borishdan iymanmadi. O'v qilganib ketyapmiz degan gap Jahonga yaxshi bahona bo'ldi. Jahon bilan Xayziron chor atrofga nazar tashlab borishardi. Otlarning o'zi ularni daryo qirg'og'i tomon boshladi. Uzoqdan daryo suvi ko'zga tashlandi. Qirg'oq ham ko'rindi. Lekin u yerda na o'tov, na biror piyoda yoki otliq askar ko'rinardi. U yerda hech kim ko'rinmayaptimi? So'radi Jahon otini to'xtatib Xayzirondan. Yo'q, ko'rinmayapti. Qirg'oqqa yaqinlashib qoldik. Qani, yuraver-chi, o'sha yergacha boraveraylik. Ajab emas. Bizga dalda beradigan biror belgi ko'rinsa, dedi Xayziron. Ular ketidan Firuz borardi. Nihoyat qirg'oqqa yetib, bir daraxt tagidagi chayli yaqinida to'xtashdi. U yerga qandaydir yo'lovchilar qo'nib, yaqindagini jo'nab ketgani sezilib turardi. Tashqarida olov hanuz o'chmagan. Ovqat, meva-cheva va et qoldiqlari bor edi. Shu payt chayli egasi bizga kelgan qonoq bo'lsa kerak deb ularning istiqboliga chiqdi. Xush kelibsizlar, qani marhamat, deb chayliga taklif qildi. Xayziron chayliga kirginda, bu yerda qo'nib o'tgan kishilar kimligini bilib chiq, deb Firuzni yuborgan edi. Firuz chayliga borib egasiga salom berdi va o'sha kishilarni so'radi. Ular musulmon askarlari ekan. Tong paytida daryodan o'tib kelib, choshgohgacha bu yerda turishdi-da, tushki ovqatlarini yeb bo'lgach jo'nab ketishdi, deb javob qildi chayli egasi. Ular qaysi tomonga ketganidan xabaringiz bo'lmadimi? O'ylashimcha, Farg'onaga ketishdi. Ular yangi yilni o'sha yerda o'tkazishmoqchiga o'xshaydi. Bu so'zni eshitgan Jahon, ular albatta, Zirg'on bilan hamrohlari. U Farg'onaga borsa, to'g'ri biznikiga tushadi. Bu yerga men chakki ovora bo'lib kelibman, dedi o'zicha. Shuning uchun darrov Farg'onaga qaytib borishim, ketib qolishmasdan u bilan uchrashishim kerak degan fikrga keldi. Xayzironga qarab, qani ona, otning jilovini qo'ying. Ularning orqasidan qo'yib, qorong'i tushmasdan burun manzilga yetib olaylik. Hozir odamlarimiz turgan joygacha chamasi 2 chaqirim yo'l qoldi, dedi. Ular shahar darvozasidan kutib turgan odamlar tomon ot choptirib ketishdi. Jahon mo'ljaldan kechikib qolgani uchun xizmatkorlar tashishlanib, bir necha kishini uni qidirishga yuborishgan ekan. Ular qizni topolmay qaytib kelgandan keyin tashishlarga tashvish qo'shilibdi. Uning kelayotganini uzoqdan ko'rib, bo'y basti, botining tusidan Jahonning o'zi ekanini bilishdi. Sog'-salomat yetib kelgandan keyin ko'ngillari tinchib, qizni otdan tushirishdi. Tayyorlab qo'yilgan tovuqni oldiga keltirib qo'yishdi. Xayzironning taklifi bilan u go'shtdan ozgina totigan bo'ldi. Ustidan shoshilib qimiz ichdi va ho'l meva tanovul qildi. Shu payt xizmatkorlardan bittasi Xayzironning yoniga kelib, quloqiga nimalarnidir shivirlagan edi, uning rangi o'chib ketdi. Buni ko'rgan Jahon bir hodisa yuz berganini sezib, Xayzironni chaqirdi va nima gap degandek unga qaradi. Akang Somon bu yerga kelib seni yo'qlatibdi-da. Darrov iziga qaytib ketibdi, dedi Xayziron. Hech narsa demabdimi? Yo'q, hech narsa aytmabdi, dedi-da Xayziron tiqilib qolayotgan og'zidagi ovqatini yutishga urindi. Jahon Xayzironga shivirlagan xodimning tusidan tashvishlanib, akam dadam to'g'risida kelganga o'xshaydi. Tinchlikmikin? U kishiga biror gap bo'lmadimikin? Deb so'radi. Xayziron
jahonning buni darrov payqab olganidan jilla ham ajablanmadi. Chunki kishilar ko'nglidagini ko'zlardan o'qib olish jahonning odati edi. Hayziron urmusga shukur, u kishiga hech gap bo'lgani yo'q, lekin sening kechikkaningdan biroz xavotir olibdilar. Tezroq qaytsin deb tayinlabdilar. Axir yangi yil kiray deb turibdi-da, dedi. Jahon irg'ib o'rnidan turdi-da, hozir qaytishim kerak. Ot aravalarni tayyorlanglar, deb xizmatchilarga buyurdi. Otam og'ir tortib qolmasalar, menga kishi yuborib o'tirmas edilar. Qani, chaqqon bo'linglar, ketdik. Xizmatchilar ot aravalarni allaqachon tayyorlab qo'yishgandi. Jahon bilan Hayziron otga minib, qolgan xizmatchilar ularning ketidan hokim saroyi tomon yo'l olishdi. Jahonning fikri zikri u yerda, zirg'omni uchratishda edi. Hokim saroyida. Jahon hamrohlari bilan otasining saroyiga yetib kelganda, qorong'i tushgandi. Ularning bog'chasida chiroqlar porlab turibdi. Bog'cha hokimning ziyoratiga kelgan kishilar, ular keltirgan hadiyalar bilan liq to'la. Jahonlar bog'chasi xuddi bayram kunlaridagidek go'zal manzara kasb etgan. Odatda bayram kezlari ularning yuzida shod xurramlik to'lib toshar. Tambur didorlar beto'xtov chalinib turardi. Ammo bugungi manzara bo'lakcha. Tambur didorlar keltirilganu, lekin hokimning og'ir betobligi tufayli ularni chalish hech kimning ko'ngliga sig'masdi. Hammaning egnida ipakli bayram kiyimlari. Odamlarning bir qismi to'p-to'p bo'lib, ba'zilari esa yakka-yakka bog'chada va hokimning qasriga chiqadigan zinapoyalarda turishardi. Biroq hammaning chehrasida g'amginlik. Ular tik turgan holda bir-birlariga shivirlashardi. Bog'cha darvozasi yonida xizmatkorlar ot eshaklarga ortilgan kiyim-kechak, xushbo'y narsalar va xol mevalarni tushirib olish va saroyning ichkarisiga tashish bilan ovora. Jahonning aravasi saroy eshigiga kelib to'xtashi bilan hamma yo'lning ikki tomoniga o'tib, o'rta bo'shab qoldi. Qizni ko'rish bilan ular g'am-g'ussalarini unutishdi. Hamma jahonni sevar, unda xayr-barakat bor deb ixlos qilardi. Aravadan tushishi bilan hammalari ovozlarini baralla qo'yib salom berishdi. Bu qiz otasining oldiga kirishi bilan hokimning dardi tarqab, shifo topadi deb o'ylashardi turganlar. Jahon hurmat bilan boshini egib, to'plaganlarning salomlariga javob qaytardi. Uning xushtirovozligidan salomi tabassumdek tuyulardi. Hayziron Jahondan ilgari otidan tushib, uning yonida borardi. Odamlarning bari qizning hurmati uchun o'rinlardan turishardi. Jahon e'zoz ikrom bilan odamlar orasidan asta-sekin yurib, bog'chaga kirdi. U yerdan saroy yonidagi ayvonga chiqiladigan zinapoyaga ko'tarildi. U bir tomondan zirg'omni ko'rarmikinman degan umidda bo'lsa, ikkinchi tomondan afshinga ko'zim tushib qolmasa edi degan xavotirda. Odamlarga birma-bir ko'z qirini tashlab o'tardi. Saroy ahli jahonning yo'liga g'oyat muntazir edilar. U kelishi bilan hamma jahonning istiqboliga chiqdi. Jahon ular orasida akasi Somonni ko'rmagach, otamning yonida bo'lsa kerak deb o'yladi. Saroyning mahram xodimi oldiga yetgach, undan otasining ahvolini so'radi. "Shukr, yaxshilik xudosining marhamati bilan otangiz durustlar," dedi xodim. Jahonning ko'ngli biroz taskin topdi. Lekin u hamon tik turgan cho'rilar va xizmatkorlar orasidan yurib, otasining xonasi tomon oshqardi. Gilam yozilgan dahlizdan o'tib, otasi yotgan xonaning eshigiga yetdi. Tezroq uni o'z ko'zi bilan ko'rish, sog'lig'ini bilib xotirjam bo'lish uchun shoshardi qiz. Eshik oldida bichilgan mamluklardan maxsus bir qorovul turardi. Mamluk qul kabi sotib olingan va hojasining ixtiyorida turadigan xizmatchi. U Jahonni ko'rishi bilan hokimning huzuriga yugurib kirdi-da, Jahonning kelganini xabar qildi. So'ng qaytib chiqib, pardani ko'tardi va Jahonning kirishi uchun ruxsat berilganini aytdi. Jahon ov kiyimlarini va boshdagi ro'molini yechmay, lov-lov yonib turgan, tashdan yana ham go'zallik kasb etgan yuzi va bo'ynini ochgan holda
otasining yotog'i yoniga bordi. Uning ko'zlari chaqnar edi. Hokim tetik, hali 60 dan oshmagan kishi ekaniga qaramay, betoblikdan ancha o'zini oldirib qo'ygan. Ko'kragiga tushib turgan soqoli oppoq oqargan. Ko'zi ich-ichiga botib ketgan. Yuzida ajinlar ko'paygan, lekin salobati sira kamaymagan edi. Intizor bo'lib yotgan paytida qizi yetib kelganini bilgan otaning ko'zlari yorishib ketdi. U obnus yog'ochidan yasalgan, kungaralarga fil tishi qadalgan karavot ustida chalqancha yotardi. Obnus qora, qattiq daraxt. Boshida kichik salla, ustida zar bilan qavilgan ipak ko'rpa, yarim belidan yuqori tomonga qimmatbaho somuri pustini tashlab qo'yilgan. Saftarlar oilasida bo'lgan yovvoyi hayvon terisi. Yengi shimarilgan bo'lib, ozib ketgan ikki qo'lini ko'rpadan chiqarib yotardi. Jahon ichkidan ichkari kirishi bilan to'g'ri otasining karavoti yonidagi topchaga qo'yilgan oltin ma'buda tomon borib, otashparastlar odaticha bo'ynini egib unga topindi. Uyning o'rtasida shiftga osilgan chiroqdan tashqari ma'buda oldiga ham sham yoqib qo'yilgandi. Jahon ibodatini tamom qilib bo'lgach, karavot yoniga borib tiz cho'kdi-da, otasining qo'lini o'pib, yuz ko'zlariga surta boshladi. Otasining holdan ketgani Jahonga ancha ta'sir qilgan bo'lsa ham, unga dalda berish uchun o'zini mahkam ushlashga harakat qilardi. Otaga chuqur muhabbat, bu buyuk ehtiromini ochiqdan-ochiq bayon qilib turgan qizning ko'zlari kulmasa ham, labi jilmayardi. Otasi uni ko'rishi bilan ko'ziga yosh oldi-da, beriroq keldigandek ikki qo'lini cho'zdi. Jahon otasining bag'riga o'zini tashlashi bilan ota uni o'pib, muattar soch va bo'yinlarini hidladi. Otamni tirik ko'ramanmi, yo'qmi deb qattiq xavfsiragan Jahon bemorning issiq nafasini, soch soqollari tikandek bochishini sezib, uning sog'ayib ketishiga umid bog'ladi. Hokim o'zini dadil tutdi. Ikki tirsagiga tayanib o'rnidan turdi va yostiqqa suyanib o'tirib oldi. U qiziga qarab, yonimdagi ko'rpachaga o'tir degandek ishora qildi. Jahon ko'rpachaga o'tirib, "Dada, qalaysiz?" deb ahvolini so'radi. "Yaxshilik xudosi, mehribon urmusning marhamati bilan durustman. Yomonlik xudosi yaxshilik xudosidan g'olib chiqib, seni ko'ra olmay qolamanmi deb qo'rqqan edim. Chunki dardim zo'rayib, darmonim qurib, juda holsizlanib qolgan edim. Lekin saroyga qaytganingni eshitib, ancha sog'ayib qoldim. Qizim, bu dunyoda mening baxtim, ovunchog'im faqat sensan. Endi saroydan hech qayerga jilma. Seni ko'rib tursam, ko'nglim taskin topadi," dedi. Bemor yotgan keksa otasining kuyib pishib gapirganiga rahmi kelgan Jahonning ko'zidan ikki tomchi yosh to'kildi. Qizning ko'z yoshi otasiga ta'sir qilmay qolmadi. O'limidan keyin qizining taqdiri nima bo'lishini ko'z o'ngiga keltirgan otaning mehri jo'sh urib, yig'lab yubordi. O'pkasi to'lib turgan qizining xovrini pasaytirish uchun u o'z hayajonini yashirishga urinardi. Otaning ko'nglidan o'tayotgan xayollarni sezgan qiz o'zini mahkam tutib jilmaydi va "Mehribon yaxshilik xudosiga shukr. Sizning sog'ayib ketishingizga aminman," dedi-da ma'budani ko'rsatib, "Men dardingizga shifo berib, kasalingizni daf qilishni shu sinamdan iltijo qilaman. Unga yo'l boraman. U albatta murodimni beradi," dedi. "Men kohinni topib kelish uchun akang somonni yubordim." Kohin otashparastlarning duoxoni, tabibi. "U kelsa, hammamiz birgalikda duo qilishamiz." Otasining duoga, ibodatga rag'bat etganini ko'rgan Jahonning tashvishlari biroz pasaydi. Ko'ngli taskin topganday bo'lib so'radi. "Kohin shu oqshom keladimi?" Hokim og'ir bir uh tortdi. "Uni topib kel deb akangni yubordim. Lekin olib kelishiga aqlim yetmayapti. Chunki u biror ishni men buyurgandek qilib bajarib kelgan emas." Hokim shunday tana gapni aytganiga pushaymon qildi shekilli. "Mayli,
bugun kelmasa ertaga kelar, deb ilova qilib qo'ydi. Otasi akasidan norozi ekanini Jahon sezdi. Buni u anchadan buyon payqab yurgan bo'lsa ham, sababini bila olmasdi. Jahonning ziyrak va xushyorligini bilgan otasi qizimning ko'ngli buzilmasin deb somondan noroziligini undan yashirdi. Ota bola biroz sukut qilib turishdi. Keyin hokim o'zini o'nglab olib, "Qizim, Jahon, xonangga borib kiyimlaringni kiyib, ovqatingni yegin. Men ancha durustman. Uyqum ham kelib qoldi," dedi. Jahon o'rnidan turdi. "Dadajon, qiladigan yumushlar bo'lsa aytsangiz, bajarib undan keyin xonamga ketardim." "Yo'q, qizim. Hech bir yumush yo'q. Borib dam olgin. Xudoning panohiga topshirdim. Ertalab kohim kelsa biror yangilik eshitib qolarsan," dedi bemor. Otamning "Ertaga bir yangilik eshitib qolarsan" degan gaplari nimasi? Qanday yangilik bo'lishi mumkin? Degan fikr Jahonni ne xayollarga olib bordi. Ammo u aniq bir fikrga kela olmadi. Har holda otasi afsini tilga olmagani qiz uchun shodlik edi. Jahon Zirg'on nomini qistirib ketadigan biror gap boshlamoqchi bo'ldi. Otasi yigitni maqtagudek bo'lsa, unga ko'ngli borligini darrov aytib qo'ya qolishni diliga tugib qo'ydi. Lekin bunday gaplarni otasi oldida gapirib odatlanmagani uchun, "Mayli, Zirg'onning o'zi kelganida gapiraman," deb avvalgi fikridan qaytdi-da, hokim oldidan chiqib ketadigan bo'ldi. Hali Jahon uydan chiqqanicha yo'q edi, eshik oldidagi soqchi kirib, "Somon keldi," deb xabar berdi. Uning nomini eshitgach, hokimning so'zgarib, "Mayli, kirsin," dedi. Somon ichkari kirdi. Uni ko'rgan kishi Jahonning akasi ekaniga sira ishonmasdi. Somon hokimning sintlik bir ko'risdan tug'ilgan bo'lib, 8 yoshida onadan yetim qolgandi. Sint Hindistondagi bir viloyat. Shundan keyin otasi Kavkazga borib, u yerda bir cherkas qiz bilan uchrashib, yaxshi ko'rib qolgan va unga uylangan edi. Farg'onaga qaytib kelgandan keyin hokimning cherkas xotini egizak qiz tug'ib beradi. O'sha ikki qizning biri Jahon edi. Ikki qizni yosh qoldirib ona vafot etdi. Bolalarning tarbiyasini ota Xayzironga topshirdi. Qizlar husnul latofatda onalarga o'xshash barkamol edi. Xotinni nihoyatda sevgan ota qizlarini ham sevdi. Boshqaga uylanishni mutlaqo istamadi. Ammo 3 yoshga to'lar to'lmas qizlarning biri yo'qolib, Jahonning tanho o'zi qoldi. Otaning butun muhabbati Jahonga o'tdi. Qizning yo'qolishi o'lim tufayli emas, boshqa bir vajdan yuz bergan. Allaqanday bir ot kelib, uni olib qochib ketgandi. Turkistonda bir to'da o'g'rilar bo'lib, ular o'z otlarini bolalar va uy ro'zg'or buyumlarini olib qochishga, olisda kutib turgan o'g'rilarga yetkazib berishga o'rgatishardi. O'shandan beri farg'onaliklar o'z bolalarini shu qabilda olib qochilishdan ehtiyot qilib yuradigan bo'lishgan. Hokim esa qizning yo'qolish sababini boshqacha gumon qilgan. Lekin bu gumonini hech kimga aytmagan u, o'sha vaqtdan boshlab Somondan ko'ngli qolgan. Somon pastki iyagida bitta yarimta ko'rinar ko'rinmas ko'sa soqolli, yuzi yassidan kelgan yigit. Uyqudan turgan kishining ko'zidek ikki ko'zining oqiga qizil aralashgan. Bundan tashqari u g'ilay bo'lgani uchun sizga qaraganda shiftga yoki ishga qarayapti deb o'ylaysiz. Ko'zi hamma vaqt alang-jalang. Siz bilan so'zlashayotganda yerga qarab turadi yoki quvoqlarini chimirgancha boshqa tomonga qarab gapiradi. Bir narsadan qo'rqqandek lablari pirillab uchib turadi. Gap boshladimi, so'zlari bir ikkinchisiga ulanib ketaveradi. Shu bilan birga u xiylakor, aldamchi, o'zidan boshqaga hech narsani ravo ko'rmaydigan xudbin odam. Otasi unga kirish uchun ijozat berishi bilan boshida ipak qalpoq, egnidagi butun jasadini qoplagan uzun to'ni etagiga chalishib ketgudek bo'lib, chopib ichkari kirdi-da, hokim huzurida tik turgancha, "Kirshonshohga bordim, lekin u yerda
kohinni topmadim. Aytishlaricha u ertaga ertalab kelarmish. Nima qilay? Uyiga borib uni topib kelaymi dedi. Hokim insas qotib, bu yerga qaytib kelib o'tirmay, uni topib kela qolsang bo'lardi-ku. Mayli, ertaga boshqa odam yuboramiz. Bor, ishingni qilaver, dedi. Otasining somonga qilgan muomalasidan jahonning demak, otam uni yaxshi ko'rmas ekanlar degan gumoni yana ortdi. U ilgari bunday muomalani ko'rmagandi. Uning xuddi shu kechasi sizga zarurligini bilganimda, qayerdan bo'lsa ham topib kelgan bo'lardim. Bo'lmasa, hozir yana borib kela qolay, dedi Somon. Somon gapirayotganda otasi tikilib turgandi. U gapini tugatishi bilan yuzini boshqa yoqqa burdi-da, "Yo'q, kerak emas. Meni o'z holimga qo'y. Ozgina dam olmoqchiman," dedi. Somon engashib otasining ikki qo'lini o'pdi-da, yurgan yo'lida qoqilib-siqilib chiqib ketdi. Jahon tik turganicha goh otasiga termular, goh ikki ko'zga yosh olib, ma'budi yonidagi shamga tikilar edi. Jahon otasining lab qimirlatishidan ko'nglidagi yashirin bir sirni aytmoqchi bo'layotganini payqab, karavotga o'tirdi-da, uning qo'lini ushladi. Undan sovuq ter chiqqanini, sal qaltirayotganini sezdi-da, "Dada, menda ishingiz bormi yoki ketaveraymi?" deb so'radi. U yostig'ini tuzatarkan, "Qizim, ketaver." "Yo'q, tura tur. Mayli, ketaver. Borib dam ol," dedi. Jahon tashlanib, "Dada, sizga nima bo'ldi? Akam Somon aytganingizni bajarmagan uchun xafa bo'ldingizmi? U maqsadingizni yaxshi tushuna olmadi, xolos," dedi. Hokim boshini bir silkib qo'ydi. "U mening maqsadimni tushunmadi. Lekin men uning maqsadini tushundim. Hisob vaqti yaqinlashdi. U shunday dedi-yu, yotib uxlash uchun choyshabni ikki yelkasiga ko'tarib oldi." Endi otasi bu to'g'risida ko'p gapiraverishni istamaganini sezgan Jahon uning choyshabini to'g'riladi-da, qo'lini o'pib chiqib ketdi. U akasini o'ylagancha o'z xonasiga bordi. Hayzron uni uyda kutib o'tirardi. Kelishi bilan yuqoriga olib, otasining ahvolini so'radi. "Kiyim boshlaringni almashtirib, o'rningga borib uxla," dedi. Jahon hamon tik turardi. Uning xayoli zirg'onda ekanini payqagan Hayzron tasalli berdi. Hamma joy-joyiga ketdi. Bog'chada ham, ayvonda ham chiroqlar o'chirildi. Zirg'ondan hanuz darak yo'q. Balki ertaga kelib qolar. Bu gapdan qanoat hosil qilgan Jahon uning yordami bilan kiyimlarini almashtirdi. Shundan keyin Hayzron xayrlashib chiqib ketdi. 5-trek. Jahon endi o'rniga yotay deb turganida bir xodimi kirib, "Somon keldi. Siz bilan gaplashmoqchi. Huzuringizga kirishga ruxsat so'rayapti," dedi. Somon kelganini eshitgan Jahon xursand bo'lib ketdi. Chunki otasining unga qilgan muomalasi Jahonga g'alatiroq tuyulgandi. Somon g'amgin, xafa holda kirdi. Uning ezilganini ko'rgan Jahonning rahmi kelib, ochiq chehra bilan kutib oldi va "Dadamizning muomalalaridan xafa bo'lmang. Betoblikdan ko'ngillarga qil ham sig'maydi," dedi. Somon o'gay singlisi Jahonning gapiga javob qaytarmay, bo'ynini egib ko'rpaga o'tirdi. Uning yuzlaridan quyilayotgan yoshni ko'rgan Jahon ta'sirlandi. Qizning odamiylik mehri, aqli va sezgirligidan ustun kelib, "Aka, nega yig'layapsiz?" deb so'radi. Somon boshini ko'tarib, bo'g'iq ovoz bilan dedi: "Mendan so'rab nima qilasan? Voqeani o'z ko'zing bilan ko'rib, quloqing bilan eshitding-ku axir. Dadam sizga nima degan bo'lsalar, yomon niyat bilan emas, kasalliklari tufayli dedilar. Sizni yaxshi ko'radilar. Sizdan bo'lak o'g'illari yo'q. Axir u kishining nomi sizda qoladi va siz..." Somon uning so'zini bo'ldi. "Dadam ehtimol meni yaxshi ko'rarlar. Lekin o'zim baxtsizman. U kishining xizmatlarida jonimni fido qilaman.
o'zlari Kohinni aytib kelishni menga buyurganlari yo'q edi. Lekin bir kishi bo'lsa, Kohinni topib kelardi deganlarini eshitib, men bora qolay deb o'zim ketgan edim. Qachon bo'lsa, menga teskari qaraganlari qaragan, mendan norozi bo'lib ketmasalar degan tashvishdaman. Dadam sizdan rozilar. Yoki albatta rozi bo'ladilar. Xotirjam bo'lavering. Tasalli berdi Jahon. Sen meni hurmat qilishingni va dadamni mendan rozi qilish harakatida ekaningni yaxshi bilaman. Lekin u kishining ko'ngillarini boshqalar buzyapti. O'zlari oq ko'ngil bo'lganlari uchun kim nima desa ishonaveradilar. Dedi-yu, yana Jahonga malol kelmasin deb o'rindan turib chiqib ketmoqchi bo'ldi. Jahon uni to'xtatib, "Aka, ora buzar, ig'vogar deb kimlarni aytmoqchisiz?" dedi. Din nomidan aqlimizni ham, dillarimizni ham, mollarimizni ham asir qilganlarni aytmoqchiman, dedi Somon. Gapidan u ibodatxona xodimlari, kohin va sufilarni aytmoqchi bo'lganini Jahon payqadi-da, unga, "Ha, tushundim. Hali kohinni topdim deb jo'rtiga yolg'iz qaytib kelganingiz ham shuning uchun ekan-da," dedi. Somon yutalib oldi-da, "Ataylab qilganim yo'q. Rostdan ham uni ibodatxonada topmadim. Lekin boshqa yerga borib, qidirib ham o'tirmadim. Chunki ularning nomuborak qadami uyimizga yetsa, biror yaramas ish chiqarmay ketmaydi," dedi. Jahon uning gapini bo'ldi. "Bu fikringizga qo'shilmayman. Chunki kohillar biz uchun ibodat qilishadi. Ular biz uchun baraka. Boshimizga tushgan har bir falokatni ularning yordami bilan daf qilamiz. Bundan tashqari, otamiz ularga ixlos qo'yganlar. U kishiga zid ish qilishimiz durust bo'lmaydi, albatta. Ularning ichida ba'zi durust odamlar ham borligini inkor qilmaymiz," dedi Somon. "Lekin ba'zilari borki, o'lgiday tamagir. Hamma narsaga chov solaverishadi. Qo'ysang-chi, hozir ular to'g'risida gapirishning nima keragi bor? Menga eng keragi otamning mendan ko'ngillari qolmasligi. Bu yog'ini menga qo'yib bering-da, bemalol borib uxlang," dedi Jahon. Somon boshini egib, g'amgin chiqib ketdi. Ammo Jahon o'rniga cho'zildi-yu, kechani xayol dengiziga g'arq bo'lgancha mijja qoqmay o'tkazdi.